salom do'stlar sizlar bilan uz bloger kanali bugun sizlar bilan telegram kanaliga nakrutka urishni o'rganamiz nakrutka urishni o'rganishdan oldin youtube kanalimga obuna bo'lib mana shu videoga like bosishni unutmang mening telegram kanalim bor telegram kanalimda har kuni shu bloggerlikka oid videolar qo'yiladi instagram nakrutka telegram nakrutka. har xil videolar qo'yiladi telegram kanalimga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz telegram kanalimni ssilkasi video opisaniyasida bo'ladi biz mana bu mebera programmasini play marketdan yuklab olamiz play marketdan yuklab olgandan keyin shunga kiramiz kirishdan oldin telegram kanalda nechta işte odam borligini ko'ramiz hozir mana do'stlar bitta obunachimiz bizga iltimos qilganligi uchun mana shu kanalga podpiska jo'natmoqchiman qaranglar bir yuz yetmish yettita poдpисchigi bor uh, bir yuz yetmish yettita hozir biz ellikta jo'natib ko'ramiz mana shu member programmasiga kiramiz mana do'stlar membersgramga kirib oldik uh, bu bizda de... bu hozir sizlarda bunday ko'rinishi mumkin emas da ko'rinishi bo'lmasligi mumkin buning uchun sizlarda registratsiya so'raydi registratsiya qila olamiz registratsiya qilmoqchislaringiz bunday holat ko'rinadi sizlarda hozir mana bunday holat ko'rinadi shu yerga bironta nomer yozib turib e, keyin mana bu ko'k knopkani ustiga bosamiz kod so'raydi kodni kelgan kodni yozib kiramizda keyin mana bunday joyga join degan joyini bosib turib tangachalar ishlaymiz har bitta bosgan подписаться miz uchun ikkitadan tanga beriladi mana tepada hisoblayapti mana shuni bosib turib ishlaymiz endi bu yerda mana bu yerda follow ham bor avto join ustiga bitta bosamiz keyin bu yerdan mana uni ustiga bitta bosib qo'yib startni bosamizda keyin ja tezlashtirmoqchi bo'lsalaringiz mana degan narsa bor o'shani ustiga bitta bosib turib mana bu fast degan joyni qo'yib qo'yasizlar sizlarda slow turadi birinchi kirganlarda slow turadi shuni fastga qo'yib turib save save degan knopkani ustiga bosamiz keyin mana bu yerda ma tangachalar yig'ishni boshlaydi tangachalar yig'ilyapti mana bizga to'rt minutdan keyin urinib ko'ringlar deyapti 4 minut anau yerda keyin bu yerdan biz stop ustiga bosamizda keyin 4 minut kutamiz e men 4 minut kutishni xohlamayman 53 ta tangacha bo'ldi menda hozir endi mana bu keyingi akkauntga o'tib turib pul ishlaymiz mana keyingi akkauntga o'tib oldik bu yerdan ham avto join ustiga bitta bosamizda mana bosib qo'yib boshlaymiz mana bu yerda ham tangachalar yig'yapti keyin kerakli tangachalar yig'ilgandan keyin mana bu joydan ko'p agar akkauntlaringiz o'zlaringizga foyda har bittasidan ellikta ellikta ishlaganda ham to'rttadan ikki yuzta bo'ladi keyin mana bu yerda tangachani bitta nomerga o'tkazish uchun transfer tugmasini ustiga bitta bosamizda keyin mana shu yerga o'sha nomerni yozamiz mana boshini kodini yozib turib nomerni yozamiz men mana shunaqa nomerga tashlayman keyin bu yerga nechta tangacha o'tkazdirish so'raydi eng kami ta. keyin kerakli tangachani yig'ib olgandan keyin o'tkazdiramiz. hozir bu yerda yig'ishni boshladi yani bu bu akkauntga ham 4 minut berdi 38 ta tangacha yig'di stop ustiga bosamiz stop ustiga bosib turib mana transfer yerdan transferni ustiga bosamizda haligi anuga o'tqiziomiz boya yiqqan akkauntimizg o'ttiz sakkizta transferni bosamiz mana ketdi endi yana mana shu yerda tekshirib olish uchun mana ustiga bitta bosib turib o'sha nomerda ko'ramiz o'n sakkiz to'qson besh o'sha yerda ustiga bitta bosamiz mana ellik uchta tangacha hozir bu ko'payadi hozir uyoqdan kelguncha kamgina ko'payadi hozir kamgina vaqt talab qiladi aytgancha qanday подписаться jo'nataman demoqchi bo'lsalaringiz mana shu order tugmasini ustiga bitta bosasizlar orderni ustiga bosib turib mana shu lupachadan o'zimizga kerakli bo'lgan akkauntni qidiramiz link deyapti shu yerga link копировать qilib olgan linkni ustiga bosamiz kanalimizni o'sha linkini insta uz mana shu yerda shuni ustiga bitta bosamizda mana bir yuz yetmish yettita obunachisi bor bu yerda mana do'stlar mana ko'paydi boya ellik uchta edi to'qson bittaga ko'paydi mana shu yerdan ellikta подписчик ustiga bosamiz mana get tugmasini ustiga bitta bosamiz bu yerda members memberscoini ustiga bosamiz members gram bu yerda ikki yuzta tangaga ellikta members beradi ellikta obunachi bizda yetarli tangachalar yig'ilmaganligi uchun hozir tangacha yig'amiz boshqa akkauntga o'tamiz mana shunday joinni ustiga bosamiz avto joinni yoqamizda start bosamiz mana do'stlar tangacha yig'ishni boshladi endi ozgina kutamiz mana yig'ayapti o'ttiz to'rtta bo'ldi o'ttiz oltita mana yana to'rt minut berdi yana to'rt minut berdi endi stop ustiga bosamizda transfer tugmasini ustiga bosib turib haligi nomerga tashaymiz qirqta qirdan bosib turib transfer ustiga bosamiz keyin ok keyingi akkauntga o'tamiz endi keyingi akkauntga o'tib turib joinni ustiga bosib hozir kanal ko'rsatadi bizga shularga подписаться bo'lamiz videoni usto o'qib turaman o'sha keraklicha koin tiqqandan keyin o'zim videoni yana boshlayman mana do'stlar ikki yuz beshta tangacha yig'ib qo'ydik endi mana shu ikki yuz beshta te tangachani telegram kanalga jo'natamiz orderni ustiga bitta bosamiz keyin mana lupachani ustiga bitta bosib sinstani ustiga bosamiz keyin mana get tugmasini bosib ikki yuztaga ellikta подписчик jo'natamiz mana jo'natdik ketdi endi bu yerdan tekshirib olamiz keldimi yoki yo'qmi telegramga kiramiz bir ta yetmish mana 179 ta. 179 ta. hammasi hozir kelgan pодписчикlar mana 180 ta bo'ldi mana 181 ta. sakson bitta asta asta ko'payaveradi do'stlar bu programmani play marketdan yuklab olishlaringiz mumkin play marketdan hozir ko'rsataman e marketga yozamiz Membersgram deb mebers gram mana shu members gramn ustiga bitta bosamizda mana xuddi mana shu Membersgram gram mana qilib ishlatishlaringiz mumkin xayr salomat bo'linglar